Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, kanalimiz tomoshabinlari, siz Xurshid Abzur kanalidasiz. Hurmatli obunachilar, bugun yakshanba, 13-iyun. Moshin bozoriga kelgandik. Anchagina moshin bozorida o'zgarishlar bor. O'tgan safar ko'pchiligi jal baqib chiqdi. Moshin bozori soyabonlar yo'q deb, bu safar soyabonlar o'rnatib qo'yibdi. Salgina sharoitlar o'zgartirilgan. Nima deymiz bo'lmasa? Kanaldan yuroqlashmaysizlar, hurmatli obunachilar, Nexia, Damas, Tikun boricha qo'ldan kelgancha chiqarib o'taman. Bu masal laklarni gumbulat bosamiz, biz videodamizni boshlaymiz. Xabar qilingan. Aha. Hamma joy naqadir million odam barakasini topadi. Xarajat yo'qmi? Xarajat yo'q. Aha. Faqat minish kerak. 13. Aha. Probeg 300. 300 kirib yurgan. Mhm. Kraska 80%. Aha. 80% kraska. Mhm. Aha. Qayerda bor ulg'i? Motor yaxshi, sons. Sons tramblar, super. Kansel no qo'yilgan faqat. Kansel qo'ysa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Joylar hamma narsasi faqat. Hurmatli obunachilar, cho'k ko'rangdagi Cobalt avtomashinasi nomerlari ham udar. Saka diskalar. Obunachilar, jugullar qatorida ko'pchilik do'koni bor, tadbirkorlar Lada Larus haqida ham bir chiqarib o'ting deb aytib qo'yganlar bor obunachilar orasida. Metallik rangdagi Nexia bir avtomashinasi. Orqa bunday tashqi ko'rinishdan chiroyli turibdi. Qani aka bir qisqacha ma'lumotini berib yuborsak. Motor yaxshi, sons. Sons tramblar, super. Kansel no qo'yilgan faqat. Kansel qo'ysa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Joylar hamma narsasi faqat kanselni olib tashlang. Yelik kraskasi. Kapot krilida bor. Kapot krilida kraskasi bor. Yilichi? 2004-yil. 2004. Qancha yurgan dedingiz? 5 kruk yurgan. 5 kruk. Kapot krilida kraskasi bor. Ko'pchilik izlagan sonus tramblar, akkumulyator yaxshi holatda, gidravlika rul. Qayerda turgan mashina? Yumshoq balon yaxshi holatda. Pulti bor-a? Monitorli. Oldoqqa ko'rinish kamerasi. Qo'lga kirgizib qo'yilgan. Pioner kolonkasi bor, polga tashlab qo'yilgan. Archali. Ustalik metan. Tagim yaxshi holatda, gap yo'q. Endi sal pulni so'raymiz, qani. Ozgina o'ng tomonda gullagan joyi bor. Pul endi qo'rqmaydimi? 4600. 4600? Qancha kam bor? Kelishamiz. Variantga? Bo'ladi, variantga xohlagan variantga qilib beramiz. Aha, genal nafar minasi bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. 4600 kam bor. Telefon nomerini qoldiramiz. 90lik. 90lik? 516 1474. Qayerda turgan? Jizzax shahrida. Jizzax shahrida. Sog' bo'ling. Metallik rangda. Nexia 2 avtomashinasi, 1.6 motor. Qani do'stim, bir qisqacha ma'lumotini berib yuboringchi. 13. Aha. Probeg 300. 300 kirib yurgan. Kraska 80%. Aha. 80% kraska. Aha. Qayerda bor ulgun? Qayerda yo'qda? Ha, qayerda yo'q. Qayerda yo'q joy? Oldi kirlarda yo'q, orqa bagajda yo'q. Seka stekalarda yo'q. Tak. Yen. Qarajat joyi, to'rtta balon qo'yish kerak. Aha. Bo'ldi. Motor nish kerak. Motor ochilmagan. Ochilmagan. Javob. Bes kansioner. Gidravlika rul. 1.6 motor. Balon 4 ta bilan almashtirish kerak. Pulti bor. Ye, shunkasi bormi? Elektronik ko'targichlar. Oho, bag, vabshe Mers nima deydi? Mers figura qilibdi-ku tablosini. Ye, do'stim, damda olavering. Saksan talik metan. Saksan foiz kraskasi bor. Saksan talik metan, saksan foiz kraskasi bor. Zo'ra? Ha, ko'rinishi. Saksan foiz kraskasi bo'lsa, to'rtta balon almashtiradigan bo'lsa, narxi nech pul deyapsiz buni? 4.5. 4.5? Kam bormi? 3.5 tepasida telefon qilsa bo'ladimi? 4 tepasida. 4 tepasida. Telefon nomerini qoldiramiz. 4 ga ham bo'ladi. 4 ga ham bo'ladi. Qayer mashinasi? G'allaro.
Variant kaç? Variant yok. Naqdga faqat. Ayting nomerni. 99 lik. Aha. 045. Aha. 67. Aha. 58. Yaxshi, sağ bo'ling. Hop, qaysi kanal? Hurmatli obunachilar, cho'k ko'rangdagi Cobalt avtomashinasi nomerlari ham udar. Saka diskalar. Oldini ochasizmi? Qani siz bitta qisqacha ma'lumotni berib o'ting. Ayting. Qani charchamaysizmi? Qancha debsiz? 9000 oldindan. 13280 dan to'lov bor. Xo'p, qani to'liq ma'lumotni bering. Nima narsa? Kraskasi. Lekin kraskasi toza 20 yilda 35000 probek. 35000 probek. Asetdan beraman, usta qancha beradi? Oldin ochasizmi? Ochdim. Bu qanday, o'zlaringizmi tirchilikdami? Blogermiz. Shunday o'ka. Tak, buru 5 16 klapanli. Akkumulyator ham yo'q. Yangi 2020 dedingiz a? Konditsioner 4-chi pozitsiyasi. Kraska stop toza. 100% a? Ha. An vodiy emasmi? Yo'q, yo'q, vodiydan emas. Saka diskasi. Yo, blogerlar ko'p hozir. Mashin bozorida. Nechta 17 talik? Ha, 17 talik, 250 dollarlik saka diskasi. Balonlar yumshoq balon, yaxshi holatda. Salon qismlari rollar o'rnatib qo'yilgan, 35 ming yurgan, audio sistema, avtomat korobka. Salon qismlari. Bu hali benzindami? Orqa stolniklari tuning qo'yilgan. Buni narxini kelishaylik, qanaqa barter yo'llari? Naqdga, variantga. Faqat naqdga. Necha pul qo'yamiz oxiri? 11,5. Kam bormi? Yo'q. 11,5 aytilishchi. 11,5. Oxir bo'ladigan narxi 11,5 deb aytib o'tilyapti. Telefon nomerlar qoldiring. 88 lik. Oh, ana. Afrosiyob poyezd o'tib ketdi. Oh. Juda ham tez urar ekan. Nomerni ayting. 125-70-70. Gener nafamini bo'ladimi? Yo'q, gener ka bo'lmaydi. Boshdan 8 ming puli borligi gapirsa bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqdga. Gap yo'q, sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, yuk avtomashinasi Gazel, model 2015. 390 ming yurgan. Qanday xususiyatlari bor? Kraskasi, gaz baloni, kraska. Aha. 4 ta baloni bor, almashdi. 4 ta balon almashalik bor. Xadavoy 6 ta yangi balon qo'ygan, menga ham yurgan, klassika balon. Endi kamchiligi yo'q. Stol. Xadavoylar motorlar qachon qilingan? Motor ochilgan. Ochilgan-a? Motor qanaqa, rodnoy motormi yo? Sotka injektor. Sotka injektor, a? Qancha yuk oladi? Uzunligi qancha? 4,20. 4,20. Yaxshi. Urilgan, turtilgan joylari bormi? Qaysi tomonda? Bunday yo'lda qachon turtilgan? Ha, yaxshi. Salondan bir ko'rsatsak-a, balonlar holati yaxshi holatda ekan. Na. Magnetofonlar ishlaydi. Konditsioner bormi? Yo'q. 390 ming yurgan ekan. Bo'lib tashab qo'yilgan, chiroyli holatda. Mana. Qayerda turgan mashina? Shaharda. Yuk tashishga juda ham zo'r ekan-a. Xo'sh tovar bor, do'konchilarga zo'r ekan bu. Xo'p, endi buni sal narxini kelishtirib oladigan qilib, telefon qiladigan qilib aytsangiz, xudo xolasa telefonlar bo'lib qoladi. Arqa bortni ochish shart emas. Yo'q, mayli, shart emas. Aytavering endi telefon nomerlarni. I narxini. Siz narxini aytingiz. 14,5. Qancha? 14,5. 14,5 ming. Yili necha dedingiz? 15. 14,5 ming kami bor. Kami. Boshqa yerda 7-8 ming dollar berib qolgan gaplasa bo'ladimi? Ko'ramiz, nimasi. Gaplasa bo'ladi. Telefon nomerlar qoldiring bo'lmasa. 91 lik. Aha. 207. Aha. 96-77. 96-77. Captiva, Cobalt, Gentra'ga barterlar bormi? Bularni barcha narxi bo'lganda ko'ramiz, farqi yo'q. Gaplashib ko'raveramiz, telefon qilib ko'raverasiz, hurmatli obunachilar. Telefon nomerlarni qoldirdik. Sog' bo'ling. Obunachilar, Jigulilar qatorida ko'pchilik
do'konni bo'lar tadbirkorlar Lada Larus haqida ham bir chiqarib o'ting deb aytib qo'yganlar bor edi obunachilarimiz orasida. Qani aka, bir qisqacha ma'lumot bersak ushbu avtomashina haqida. Yili 2013. Aha. Trailer 360. Aha. Bir qo'l. Aha. Qanaqa ma'lumot kerak? Yana bu gazi bormi, benzinda yuradimi? Gazda, gazda. Motor qanaqangi? Motor Reno motor. Reno motor. 6 klapanli. 1.5 motor, to'g'rimi? Yo'q, 1.8. 1.8 motorim bular. Lekin sal 1.8 motori sal moyiydi, to'g'rimi? Moyemaydimi? O'zi nechinchi qo'l mashinasiz? Nechinchi qo'l bu? Nechinchi qo'l bu? O'zim birinchi qo'l. Birinchi qo'lsiz. Bu haqida konkret Abdusha aka bitta ma'lumot bergan, qanday sizga yoqadi mashina? Ko'pchilik Lada unday bunday deb chiqaryapti-da, yoqmaydi. O'zingiz bitta bir qo'l mashina haydagan bo'lsangiz, mashinani bilasiz. Yo, buni xalqdan biladi, qanaqa mashina? Zo'r mashina? Yaxshi mashina. Salomatsizmi, chatingiz kayfiyati yaxshimi? Xo'p, mashinangiz biz Rossiyadan. Bo'ldi aka, hozir shunday mana shu ma'lumot beraveraylik. Aka, urilgan, turtilgan kraskasi bor joylar. Bitta bor, o'ng o'zi passajer tomonida qilgan ishlar hozir. Bora? Mana. 1.8 motor bo'lsa, kuchli motor, 16 ta klapanli. Mana salon ko'rinishlari, tepa qismlari. 7 o'rindiqlar. Sigaret, suv, ayronlar bor. Ya bo'ldi aka. 1.8 motori. Lada Sirdaryoniki. Metan orqasida. Metan 75 talik metan dediğimiz mi? 80 talik. Yani bunu ahırı gün aklına ettin eken. 9 diyaptı da yani kilişemiz. 2013 eken 9 min kımat amaz mı? Kilişer gen cahit var. Başka 4 min dolar verirken bursa, kapısı olan mı? Müzgen razı. Müzgen razı mısın? Nakke bulanız 9 kem mi var? Telefonu bırak kaldıranız mı olsun? 97 talik, 901, 11.43. 11.43. Sırdar anı kim maşınas? Günler nafar minası buladı mı? Tamam. Günler nafar minası maşının pulunu kuturgenden ki. Buladı mı? Sağ olayım. Oho, 70-80 bırakın, lakin görünüşe kararsız, kamda 90'ın balan deb oylaysız. Ana. Yev avtomashinasi. Sakadiskalar o'rnatib qo'yilgan. Bu nima sakadiskasi bu? Ivan o'ziniki. Ivan o'ziniki rodnoy mi? Rodnoy. Qani bir qisqacha ma'lumot berib yuboring. Xabar qilingan. Aha. Hamma joy naqad endi mingan odam barakasini topadi. Xarajati yo'qmi? Xarajati yo'q. Aha. Faqat minish kerak. Kam 400 500 ming xarajat. Mayda chuyda chiqmasa endi 400 500 ming xarajati bor. Ha. To'liq aytgan yaxshi-da, ertaga 500 xarajati bor. Mayda chuyda degan. Buni oldi orqasi tortadimi? Tortadi. Oldi uzilgan hozir. Oldi uzilganmi? Faqat orqa tortadi. Ha, motor qanaqangi? Injektor, injektor emas? Yo'q. 06 motor. 06 motor. 06 motor ekan. Mana uzoqdan ko'rdim, menga yoqqani uchib obzor qilib ketayin dedim. Balon 16, 17? 16. 16 lik. Faqat orqa tortar ekan, oldi tortmaydi. Xullas, salon ko'rinishlari, obshikalari chiroylikgina qilib qo'yilgan. Bu qayer mashinasi? Zafarobod. Zafarobodniki. Zafarobodniki. Kraskasi urilgan, turtilgan joylari qanday buni? Qaysi tomonga udar ekan? Kraska qilingan, udar yemagan. Kraska qilingan, udar yemagan. Magnetofonlar ishlaydimi? Ishlaydi. Mana salon qismlari. Ha. Yaxshi. Endi buni sal narxini kelishib aytaylik, chiqqan aka. Kelishamiz. Nech pul deyapsiz narxini? 3.5 deyapsiz. 3.5? Kam bora? Kam bora. 3.5. Boshda 2000 dollar berib qolgan gaplasak bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Xulmat olmasa 3.5 kam bor, boshda 2000 dollar berib bemalol gaplasangiz bo'ladi. Telefon nomerlari aytib o'ting bo'lmasa. Telefon nomerimiz 99. Aha. 553. Aha. 92 93. 92? 93. 93. Sog' bo'ling aka. Rahmat.